O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Abdulla Aripov So'x tumaniga kelib, aholi bilan uchrashgan chog'i tumanni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish maqsadida davlatimiz rahbarining topshirig'i bilan tumanga barcha sohalar vazirlari tashrif buyurishini aytgan edi. Mana oradan bir kun o'tmasdan barcha sohalar vazirlari bugun So'x tumanida. So'xga tashrif buyurgan bosh vazir o'rinbosarlari va turli vazirlik vakillari dastlab Chashma qishlog'iga borib, butun dunyoga o'zining shifobaxsh suvi bilan dong taratgan Chashma bulog'ini ko'zdan kechirdilar. 500 yildan beri O'zbekiston va Qirg'iziston fuqarolarini ob-hayot bilan ta'minlab kelayotgan tarixiy buloqning zilol suvlari anklav hududida yashayotgan vatandoshlarimizning qalblaridek tiniq va sof ekanligiga yana bir marta amin bo'ldilar. Davlatimiz rahbarining topshirig'i bilan So'xga tashrif buyurgan bosh vazir o'rinbosarlari va turli soha vazirlari tomonidan mavjud muammolar o'rganildi. Cheka tuman aholisini yillar davomida qiynab kelayotgan muammolarni bartaraf etish uchun maxsus dastur ishlab chiqilishi ma'lum qilindi. Tumanda ta'lim, qishloq xo'jalik, tadbirkorlik kabi bir qator sohalarda muammolar mavjudligi aniqlandi. Xususan, sport sohasida o'z yechimini kutayotgan muammolar talaygina. Shu paytgacha So'x tumanidan xabar olmaganligimiz, o'zimizning tizimimiz bo'yicha qilinayotgan ishlar qanchalik samarali bo'lyapti, nima natija beryapti, nima muammolar bor bu yerda, hammasini o'rganishimiz kerak edi. Mana endi taqdir taqozosi bilan bugun kelishga majbur bo'ldik, keldik, o'rgandik. Bu endi albatta birinchi kelishimiz, lekin men o'ylaymanki, endi bundan buyog'iga prezidentimizni muhtaram yurtboshimizdan topshiruvlardan keyin biz bu yerga juda ham ko'p marotaba kelishga to'g'ri keladi, chunki katta-katta vazifalar qo'yilgan. Mana hozir o'zingiz aytganingizdek, shu yerda sohada bor mavjud muammolarni qo'ldan kelgancha o'rganildi. Endi albatta muammolar ko'p. Birinchi muammolarimizdan biri bu shu yerda sport bilan shug'ullanishga yaratilgan sharoitlar. Sharoitlar nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, bu mana sport studiyona sport majmuamiz bor. Bundan tashqari bolalar o'smir sport maktablarimizning bino inshootlari bor. Ularning holati, bundan tashqari mavjud mana umumta'lim maktablarida, kasb-hunar kollejlarini sport inshootlari bor. Ulardan ham samarali foydalanish yo'llarini izladik. Chunki biz hozir tez So'x tumani aholisiga tez va zudlik bilan ularga sharoit yaratib berishimiz kerak. Ushbu sohani o'rganib, ikkinchi soha o'rgangan sohalarimiz bu o'rganish emas, bu o'rganib natija berish kerak. Bu o'rgangan yarasha, bu yerga kelib vaqt ketganga yarasha bitta bir natija berishimiz kerak. Ikkinchi natija beradigan yo'nalishimiz bu yerdagi murabbiy trenerlarimizning holati. Ularni sharoit yaratishimiz mumkin, boshqa qilishimiz mumkin, lekin u yoshlarimizga murabbiylik qiladigan, trenerlik qiladigan mutaxassisdan tayyorlab berishimiz kerak. Mana 18 ta bizning sohamizda hozir tizimimizda faoliyat yuritayotgan murabbiylarimiz bor. Ularni ham ichiga kirdik. Shulardan 3tasida oliy ma'lumotli. Qolgani hammasi o'rta maxsus ma'lumotga ega. Ularni mana hozir biz reja qilyapmiz. Nasib bo'lsa prezidentimizning topshiriqlariga asosan Farg'ona viloyatida biz Farg'ona shahrida jismoniy tarbiya universitetining filialini ochamiz. Albatta, rahmat. 2021 yilda va alohida shu yerdagi o'rta maxsus mutaxassisligiga ega bo'lgan, ma'lumotga ega bo'lgan murabbiylarimizni o'sha yerda oliy ma'lumotli maxsus sirtqi bo'limlarga qabul masalalarini prezidentimizga taklif etib kiritamiz. Bundan tashqari sport kelajagida o'zini murabbiylik bilan sohasida ko'rayotgan mutaxassislarimizni mana ro'yxatini qilamiz. Har bir sektor bo'yicha ularni ham agar shu kelajakda shu soha bilan o'zini faoliyatini yuritaman deganlarga alohida So'x uchun prezidentimizga taklif beramiz. Alohida So'x uchun o'sha kunduzgi ta'lim shakli bo'yicha, undan tashqari sirtqi ta'lim shakli bo'yicha, sport ta'lim yo'nalishlari bo'yicha alohida qabul ko'rsatkichlarini belgilab beramiz. Bu o'sha sentyabr oyidan bu ishlashni boshlaydi. Endi 3-chi yo'nalishimiz bu shu mavjud bo'lgan sport inshootlarimizni jihozlash masalalari. Jihozlash masalalariga xabaringiz bor, 15 yildan beri e'tibor berilmadi. Mana yurtboshimiz hozir 3-4 yildan beri shu sohaga alohida e'tibor qaratdi, alohida mablag'lar ajratilyapti sport sohasini jihozlash uchun. Endi mana biz hozir va'da berdim, 2 haftaning ichida bu yerga juda ko'p jihozlar yetib keladi. Bor anaqalarimizni qilishimiz kerak, jihozlashimiz kerak. 23ta umumta'lim maktablarida sport inshootlari mavjud, o'shalarning hammasiga jihozlab beramiz. So'nggi yillarda tumanda xalq manfaati va yurt obodligi yo'lida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilgan bo'lsa-da, ichki yo'llarni ta'mirlash, ichimlik suvi, elektr energiyasi bilan bog'liq muammolar ham qaribki tumanning barcha mahalla fuqarolar yig'inlarida ko'zga tashlanadi. Bu muammolar ham o'z sohasining mas'ullari tomonidan o'rganilib, bartaraf etish choralari tez fursatda amalga oshirilishi ta'kidlandi. Biz hamma mas'uliyatni birma-bir o'rgandik.
Şeyde koyulgen mamurlar geçişki toluk imkaniyatımız var. Rejeleştire valdik, kuda kazanız amelini toluk içeriz. Davlatimiz rahbarining har bir ezgu tashabbusidan bahramand bo'lib yashayotgan so'xlik vatandoshlarimiz tumanga prezidentimiz topshirig'i bilan bosh vazirning tashrif buyurishi va xalq bilan uchrashib, mavjud muammolarni bartaraf etish uchun qilinayotgan sa'y-harakatlaridan juda ham mamnun. Jahongir Sobirov, Mashhur Hasanboyev, So'x tumanidan maxsus.